Xalqim, sizlar so'ragan toza, короче, дом dan, lokatsiyasi ham zo'r yerdan, zo'r bahodan chiqaratirman. Ikki xonali, lekin uch xonali desangiz bo'ladi. Ha, ishlar yaxshisidan qo'yilgan. Ha, manzilni bir tushuntirib bering. Manzilimiz Savatni bo'yida. Bu yoqda vokzal o'tib ketasizlar. Bu yerda Jaloliddin Manguberdi. Bu yerda medinstitut bilasizlar. Bu yoqda, bu yerda medinstitut, maktab, bog'cha, suv, sport, hammasi bor. Bu yoqda Beshta ko'piri. Bu yerimiz yana парковка. Xudo xohlasa, yozda bu yerda aylanib dam olib o'tirsangiz ham bo'ladi. Обзор ni boshladik. Ishlarni zo'ridan qo'yilgan. Aynasi o'zinda, ayna komanda o'tirmaysizlar. Ina toza ko'rishdim. Bu yerimiz holimiz kattagina. Bu yerimiz oshxonamiz, qaranglar. Bu yerimiz suv kelib turibdi. Gaz trubasi kelib turibdi. Yozda bu yerda ovqat yeb ichib, ochiq qo'ysanglar bo'ladi aynani. Xohlasangizlar, bu yerda ibinni beklab berasidan yozda yatsangizlar ham bo'ladi. Bu yer ham kattagina. Savatni bo'yi, hozir manzilni tushuntirdim. Bu yerimiz парковка. Bu yerda aytdilar, ilik kilit bo'ladi-da, bu yerlarni taxlaymiz dedilar. Savatni bo'yi zo'r-ku. Bahasi ham zo'r bahoda lekin. Endi bari o'tamiz. Bir like bosib bering. Bu yerimiz tualet. Ayna. Bu yerimiz санузел. Bu yerimiz спальный. Hali taxlab turibdilar bu yerlarni, shuncha aynan hozir olib qo'yibdilar. Bu yerimiz 8 metr ekan zal. Qaranglar, bu yerdan bo'lsangizlar, bir ikki bir ulug' xona, bir kichkina xona, детский xona chiqadi. Shunda 3 xona bo'ladi. Ha, bahasi 5,5 million so'mdan naqd pula, 78 kvadrat, 5 etajda, 5 etajda bu. Naqd pula beriladi. Durar, nima deydi, uzib berar degan narsa yo'q. Naqd pul berasizda, oldingizda o'tirib beramiz, tamom. Esa telefonlarni aytaman: 87lik 607 87 87. Imo, Telegram, WhatsApp, hammasi bor. Yodda qoldimi? Yana bir aytaman: 87lik 607 87 87. 5,5 million so'mdan, 78 kvadrat, 5 etajda. Ketdimi? Olg'adama nasib etsin. Lokatsiya ham zo'r, bahasi ham zo'r. Mendan bahodan chiqishi qiyin, bilasizlar. Lekin man zalini, to'g'risi, zal zo'r ekan. Yana. Omon bo'linglar.